Respublikamizdagi mavjud 235 ta qattiq maishiy chiqindilar poligonidan 24 tasi o'tgan yili rekultivatsiya qilinib, davlat zaxirasiga qaytarildi. 2021 yil yakunigacha yana 46 ta chiqindixona xuddi shunday tartibda yopiladi. Qolganlar ham talabga javob bermaydi. Ularda 90 million tonna maishiy chiqindilar to'planib qolgan. Hozirgi kunda zamonaviy chiqindi poligonlariga ehtiyoj bor. Ekologiya va atrof-muhitni muhofaza qilish davlat qo'mitasi mas'ullari navbatdagi matbuot anjumanida bu borada belgilangan vazifalar haqida ma'lumot berdi. 2028 yilga mo'ljallangan strategiyamizda, demak, o'sha barcha poligonlarni rekultivatsiya qilib, o'rniga respublikada 59 ta zamonaviy talablarga javob beradigan qattiq maishiy chiqindi poligonlarini tashkil etish ko'zda tutilgan. Nimaga 59 ta? Bizda respublikada 200 dan oshiq tuman shaharlarimiz bo'lsa, poligonlar 59 ta. Qanday bu boshqa hududlarda chiqindilarni qayerga joylashtiradi degan tabiiy savol tug'iladi. Bu masala ayrim hududlarimizda, tuman shaharlarimizda chiqindilarni qayta yuklash stantsiyalarini qurish orqali o'z yechimini topadi. Ya'ni bir nechta aholi hududlaridan yig'ilgan maishiy chiqindilar qayta yuklash stantsiyalarida preslanib, maxsus transportlarda zamonaviy poligonlarga olib ketiladi. Chiqindi poligonlari sonini kamaytirish orqali resurslardan samarali foydalanish va xizmat sifatini oshirish maqsad qilingan. Shuningdek, maishiy chiqindilarni qayta ishlash ko'rsatkichini oshirish masalasi ham kun tartibida. 2017 yilda o'sha prezidentimiz qarorlari bilan 29-16 sonli hududlarda qattiq maishiy chiqindilar bilan bog'liq ishlarni amalga oshiruvchi klasterlar tashkil qilingan. Bu klasterlarga juda katta moliyaviy preferensiyalar berildi. Davlat tomonidan tadbirkorlarimiz bilan Xitoy Xalq Respublikasiga, Turkiyaga, Rossiya davlatlariga, MDH davlatlariga chiqib o'rganildi. Natijada o'sha Xitoy Xalq Respublikasi va Belarusiya davlatlarida ishlab chiqarilgan, demak, chiqindilarni saralash va qayta ishlash uskunalari keltirildi. Zavodlar ishga tushirildi. 4 yildirki ular faoliyat yuritayapti, juda katta natijalarga erishilyapti. O'zbekistonda yiliga 7.1 million tonna maishiy chiqindi hosil bo'ladi. Shundan hozirgi kunda 21.9% qayta ishlanadi. Bu o'rtacha 1.5 million tonna chiqindini tashkil etadi. Yil yakuniga qadar bu ko'rsatkichni 36.5%ga yetkazish vazifasi belgilangan. 2028 yilgacha esa hosil bo'ladigan qattiq maishiy chiqindilarning kamida 60% ini qayta ishlash ko'zda tutilgan.